juda ko'pchilik so'rashadi, noutbuklar narxlaridan chiqaring deb. Ya'ni yangi eski noutbuklar narxini bilaylik, kompyuterlar hozirgi kunda nech pul ekanligini. Ya'ni agar yaxshisi bo'lsa sotib olamiz degan ma'noda kommentariyada so'rashardi. Hozirgi videoyimiz esa aynan mana shular haqida, chunki ko'rayapsiz, noutbuklar o'ta ham ko'p. Hozir mana shu do'konni video qilamiz. Shu yerdagi noutbuklar narxlarini tanishtirib chiqamiz. Undan tashqari yana bitta do'kon bor. Xuddi shunaqa narsalar sotiladi. Ularni ham ko'rib chiqamiz. Undan avval mana adresni tanishtiraman. Adres. Demak, adresni tanishtiraman. Adres Andijon shahri, Yangi bozor hududida joylashgan Samsung Mobil Olam binosining ichida mana tomosha qilinglar. Bu yerga mana shundoq yurib kirasizlar. Hozir mana Samsung Mobil Olam yonida turibman. Ya'ni adresni yaxshiroq tushuntiradigan bo'lsam, bu tarafta vokzal bor. Bu tarafta esa mana ko'prik. Ya'ni aniqroq bo'lish uchun adres manzilni aytayotganda. Bu yerda esa mana bozorcha. Xuddi shu bozorchada mana shundoq qilib kiramiz mana shundoq. Kiramizda mana shundoq yurasiz. Mana kirganingizda 10-chi do'kon. Mana bu esa birinchisi, ikkinchisi esa yana bor. Ikkinchisiga ham o'tamiz. Demak, videorolikni boshlaymiz. Boshlashdan avval agar sizga malol kelmasa, bir dona like machasini bosib qo'ysangiz, sizdan g'oyatda minnatdor bo'lgan bo'lar edim. Qani unda boshladik. Muhammad Yusuf, yaxshimisiz? Rahmat, salom alaykum. Sizlar yaxshimi? Tinchmisiz? Sizlar ham yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Qarang, kompyuterlar mana bu yerda ko'pgina ekan. Undan tashqari yana boshqa do'konda ham bor-a? Keyingi do'konlarimiz ham bor. Azizlar, hozir ko'ramiz. Birinchi bu do'kondan tanishtiramiz, xudo xolasa. Bu yerda mana demak, azizlar qaranglar, kompyuter qidirgan bo'lsangiz, noutbuk olmoqchi bo'lsangiz, mana shu videoni oxirigacha tomosha qiling. Hozir bir chekadan tanishtirib chiqamiz. Hozirgi paytda nech pul ekanligini. Qaysi birdan boshlaymiz? Arzondan boshlaylik. Arzonidan mana Rustam aka, bu yerda hozir HP degan modelimiz bor. Core i3 protsessori, operativniy pamet 8 GB DDR4 i SSD 256 GB tezkor xotiraga ega. Bu noutbukimizni hozir IT programmistlar, dasturchilar shunga o'xshash sohalarda zo'r ishlatsa bo'ladi. Bu noutbukimizni hozirgi narxi $220. $220 Andijonda. Lekin butun O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor. Dastavkamizda narx o'zgarmaydi, $220 qoladi. Aytgan joyingizgacha yetkazib beramiz. Demak, Qashqadaryo, Buxorodan agar tomosha qilayotgan bo'lsangiz, O'zbekistonning qaysi tochkasidan bo'lsa ham, mana shu $220 sizning uyingizga dastavka qilib jo'natish ekan. Bu o'qituvchilarga yaxshimi? Qaysi kimlarga yaxshi? O'qituvchilar ishlatsa ham bo'ladi, bemalol buni. Lekin programmistlikka ham bemalol kuch yetadi. Xohlasa. Endi yana arzonni ko'ramiz. Mana shu singari arzonlardan ko'rgan, sekin-sekin arzonroq modellarimiz ham bor. Bu yerda hozir mana tepaga qo'ymadik hali. Bu yerda mana Acer degan modelimiz bor. Bu yerda yangi ishlatilmagan. Xo'sh, bu noutbukimizni $220 qilib beramiz endi ham. Bu yangisi. Xotirasi qanaqa buni? Xotirasi 1 TB. 1 TB. Azusi 4 GB buniki. O'yinidan naval turibdi bu yerda. Endi qarang, mana bular qanaqa tepasidagilar? Bular endi kuchli o'yinlar o'ynasa bo'ladi. Ya'ni ofis ishlariga, dokumental ishlariga, shunaqalarga zo'r yaraydigan noutbuklarimiz bor. Mana shu HP EliteBook deganimiz bor, NV atpechatkalari bor, klaviaturalari kechpayt yonib turadi. Ekrani ham Full HD IPS, bu yerda ikkitadan kamerasi bor, Face ID ga ham ochiladi, yuziga ham ochiladi bemalol. Bu noutbukimiz razmeri 13 uchliyim, ko'tarib yurishga ham juda ham qulay mana. Kichkina ixcham model. Buni yangi ishlatilmagan bu. Qarab dokumentli. Buni narxini $420 qilib beramiz. $420 ha? $420ga. Aytgan joygacha dastavka qilib beramiz. Ishlatilmagan, ishlatilgan. Yangisi mana, ishlatilmagan. Ishlatilmagan holatda. Yangi holatdagisi bu. Qarang, kompyuter sotib olayotganda ko'proq qayerga e'tibor beriladi? Masalan, uchun telefonda xotirasiga, uni kashfasiga, uni bularni sotib olayotganingizda ekran tanaliga e'tibor berasiz. Lekin protsessoriga, avzusi bo'ladi. Avzusi kattaroq bo'lsa, qatimi yaxshiroq ishlaydi. Aytgan programmangizni bittada o'qib beradi. Protsessori nimasiga e'tibor beriladi? Protsessori masalan uchun Core i3 bor, 5 bor, 7si bor, 9gacha chiqqan hozir. Buni biz hozir Core i5da. 5ini 11-chi pokoleniyasi bu. Pokoleniyasiga ham bog'liq lekin. Yangi pokoleniya tuzib, protsessori gersi balatroq bo'ladi. Shuni hisobiga qatmaydi. Mana bular qanchadan bor? Qanaqa bular kompyuterlar? Bu yerda mana Core i7si ham bor, Acer'niki. Bu ham yangi ishlatilmagan.
ekranı 1080 Full HD. Juda ham zo'r tanoq ko'rsatadi. Buni protsessori Core i7 12-inch pakkalaynasi. I video kartasi ham bor, Nvidia. MX550 video kartasi bor. Bu noutbukimizni dasturchilarga bemalol tavsiya qila olamiz. O'sha dasturchilikda ishlab pul topib kelayotganlarga IT-chilarga ishlatsa bo'lardi. IT-chilarga zo'r. IT-chilarga. Pulo qancha buni? Buni narxi $610. $610 bu. $610. Hozir siz aytayotgan narxlar tushadimi yoki eng oxirgi narximi? Buni oldida bonuslari ham bor. Bonuslari bor? Bluetooth klaviaturasi bor, mishkasi bor, sumkasi bor. Shular bilan birga xudo xolasa chiroyli qilib dastavga qilib beramiz aytgan joygacha. Siz yana endi ishlatilgan kompyuterlardan ko'rsatingchi, notebooklardan. Hop, bu yerda ishlatilgani mana bunisi bor, Lenovo bor, Core i5 10-inch pakkalaynasi. I buni atpichatkasi bor uni ham, ekrani Full HD ekran. Hola siz mana yoqib ham bera olaman. Ishlashida ham tez. Buni hozir yoqyapsiz? Ha, mana hozir yonyapti kompyuterimiz. Xotirasi 1 TB'lik buniki. 1 TB. Undan tashqari 256 GB, ya'ni qo'shimcha xotirasi bor, teskari xotirasi. I operativniyasi 8 GB'lik buniki. Protsessori Core i5 13 pakkalaynasi. Buni ham hali programmistlar, IT dasturchilar, dizaynerlar bemalol ishlatsa bo'ladi. Yaxshi zo'r, qotmaydigan variant. Bu ishlatilgan, ha? Ha, lekin sovuq sistemasi ham zo'r bo'lardiki, tayda kullerlari bor, qizmaydi. Yozgi kunida ham bemalol ishlataverasiz. Qizmaydigan. Korpuslari ham metallikali korpus. Mana Lenovo'ning ZinkBook degan varianti bu. ZinkBook. Ha. Pulu qancha bu? Buni puli $410 qilib beramiz. $410. Ha. Mana shu taxminan qancha vaqt ishlatilgan? Buni to'liq ishlagan vaqti 3 oy to'ri atrofida ishlagan. Ishlab chiqarilgandan keyin. Turo 5 oy ishlatilgan. Xo'p, biz yana dalsha ko'rsatishda boshlaysiz. Mayli, undan keyin rabochilardan ham ko'rsatoring. Arzonroq kompyuterlardan yoki o'rtacha kompyuter. Ofisiy variantlarimiz ham bor. Misol uchun mana bular ofisiy variant, mana Acer degani bor. Bu yerda HP bor. Bu Acer korobkadagi o'zining original zaryadchilari bor. Ishlatilgan vaqtda shu 1 oy 2 atrofida ishlab chiqarilgandan keyin. Buni narxini 1 million 700 000 so'mga qilib beramiz. 1 million 700 000 so'm. 1 million 700 000 so'mga qilib beramiz. Disklar tushadi. Bichi bu. Bunisi Core i5 bu. Buni narxini $260 qilib beramiz. Yana bir 3 million atrofiga chiqadi bu. Endi mana video montaj qiluvchilarga qaysi kompyuter, noutbuk yaxshi? Montaj qiladiganlarga mana bu yerda noutbukimiz bor, gaming Lenovo IdeaPad degan, Core i5 10-inch pakkalaynasi, GTX 4 GB video kartasi bor, kuchli dasturlash dizayner, programmistlarga juda ham zo'r variant. Bemalol shuni ishlatsa bo'ladi. Azusi 12 GB buni. Xotirasi 256 M.2li. Teskari xotira bormi? Zavodskoy bunda ham. Mana shu ekan. Puli qancha endi bu? Buni puli $530. Ko'proq o'qituvchilarga mos keladigan, arzonroq, o'qituvchilar sotib olishi imkoniyati ko'proq bo'lgan qaysi kompyuter tavsiya qilasiz? O'qituvchilar ko'proq hozir bu yerda o'qituvchi, vrach, doktorlar ishlatadi. Ha, siz meni tushundim. Unaqa variantimiz ham bor. Bu yerda mana ko'rsatib o'tdik-ku, endiroq mana. Mana shu variantlar o'qituvchilarga mos variant. Mana shu mana Acer bor. Keyin u dushun Lenovo'si bor. Hali bu yerga ochilgani yo'q, ichkari turibdi. Asus degan varianti bor senda. Puli ham arzon bo'lishi kerak. Puli qancha bu? Puli buniki ishlatilmagan yangisi $210 sotyapmiz bularniki. $200 katta kishiga qarab. Mana shu sizlarga mos kelar ekan, puli ham mos keladi $200. Xo'p, sizlarning ishingizga juda ham chiroyli ish qiladi mana shu kompyuterlar. Demak, biz hozir bu yerda kompyuterlarni ko'rib chiqdik-a. Sizda yana bu yerda ana bu yerda bor. Bu yerda ham mana har xil modellarimiz bor. Qo'rqmasdan zakaz qilib, telefon qilib, ekranli nomerga telefon qilib, menga mana shunaqa holatda kompyuter, noutbuk kerak desangiz, mana shu yigit sizga javob berishadi. Mana shu yerga yozib nomer yozib qo'yilgan. Gaplashaverasiz istagan vaqtingizda.
notebook sotib olgandan so'ng esa mana bu yerda printerlar bor, kompyuter uchun kerak bo'lgan fleshkalar bor. Hozir shularni ham ko'rib chiqamiz-a, Muhammad Yusuf. Ha, aka, nimadan boshlaymiz hozir bu yerdagi endi? Misol uchun mana Canon printerimiz, rabochilari ham bor bizda. Buni yangisi ham bor, rabochisi ham bor. Rabochilari narxi 1.5 million so'm buniki. Kichik kopiyalik, yaxshi zo'r joni qatti printer. Rangli-mi? Yo'q, bu chorno-beli, rangli emas. Pulo qanaqa uni? Buniki 1.5 million so'm. 1.5 million deysiz-a, qancha? To'g'ri. Xo'p, qanchagacha chiqaradi bu? Bir kunda bu 1000 ta, 1.5, 2000 ta qog'oz chiqara oladi bu. Tinimsiz. Epson-chi, Epson. Epson-i bu rangli. Rangli. Rangli kisir kopiyasi bor bunda ham. 3 ta funksiyali printer. Chorno-beli ham, rangli ham chiqara oladi. Bu yangi ishlatilmagan. Buni puli 2.5 million so'm. Demak, ana bu ishlatilgan ona bu. Ha, bu ishlatilgan. Buni yangisi ham bor lekin. Yangisi ham bor. Korobka ochilmagani ham bor. Yangisini ish bilan. Korobka ochilmagan narxi $190 optimal narxi. $190. Ha. Ishlatilgani 1.5 million so'm. Lekin naqada ishlaydi bu printer? Hamma yoq zo'r ishlaydi. Unga bir oy garantiya beraman. Rabochisiga ham. Endi nima ko'ramiz endi? Endi bu yerda mana aksessuarlari bor, klaviatura, mishkalar bor, kompyuter olgandan keyin iloji boricha bularni ham narxini yengilroq qilib ko'pini bonus ham qilib qo'shib beryapmiz. Wi-Fi routerlarimiz bor mana. Bemalol uyingizga solishtirishingiz mumkin. Mashinasining narxi 450 ming so'm. 450 ming so'm? 450. 450 ming so'm. Gigabitli bu. Misol internetni bor tezligida chiqarib beradi bu. Mana shu. Ha, buni ham har xil modeli bor. Fleshkalar qanchadan? Xotiralar. Fleshkalarimiz misol uchun 32 GB'ligi bor, 45 ming so'm. 105 310 bor. Tushunarli. Mishkalar qanchadan? Mishkalari 40 ming, 50 ming, 60 ming, har xil bor u ham. 200 ming, 250 ming so'mgacha bor originallari. Demak, azizlarim, qaranglar, bu yerda kompyuter uchun kerak bo'lgan hamma aksessuarlar bor ekan. Printer bor, kompyuterlar yetarli darajada bor. Sumkalari ham bor. Sumkalar. Sumkalari qanchadan bo'ladi? Sumkalari 100 mingdan 180 ming so'mgacha bor u ham. Boshidagi ko'k 100 mingmi? Uni 100 ming so'm. Narigilari 180 ming. Ha, orqadagilari yana har xil modellari bor. Mana bu, mana bu sotiladimi mana bu? Mana qaya? Ha, bu kameramiz ham bor, mini kamera. Uyga, ofisga, ishxonalarga o'zini shunday qo'yib qo'ysangiz, telefoningizga ulab ishlata olasiz. Wi-Fi bo'lsa, xohlagan joydan kuzatib bo'ladi. Internetdan xohlagan joyingizdan kuzatib yura olasiz. Ha, bundan siz gapirsangiz ham bo'ladi. Buni mikrofoni ham bor ichida. Batareya qo'ysa bo'ladigan-da bunga? Yo'q, bunga zaryadka bilan ishlaydi bu. Orqasini mana zaryadga tushadigan joy bor, bu yerga zaryadga ulab qo'ysangiz, ishlayveradi. Ishlayveradi. Power bank ulasangiz, svet o'tsa ham ishlayveradi bu. Ishlayveradi. Ha. Puli qancha donasi buni? Buni puli 450 ming so'm. 450 ming so'm. Agar kerak bo'lsa, 450 ming so'mda mana sizlarga video наблюдение, ya'ni siz uyingizni qo'riqladigan 360 gradusga. 360 telefoningizdan aylanaveradi. Aylanaveradi. Manaqasi ham bor kelaveradi. Tepa-pastga aylanib. Telefondan boshqarsa bo'ladigan-da. Telefondan boshqara olasiz. Bundan yana boshqachalari ham bor. Modellari ko'p buni hozir bizda. Demak, do'stim, endi bundoq qilamiz. Hozir bu yerdagi kompyuterlarni ko'rib chiqdik. Ko'rib chiqdik. Endi vaqt o'tkazmasdan bularni ham ko'rdik. Narigi tarafdagi kompyuterlarni ko'ramiz. Bu yerda ham sizda ko'pda zo'r modellarimiz bor. Xudo xolasa ularni ham video davomida tanishtiramiz. Ketdik bo'lmasa. Endi mana bu yerga keldik. Mana bu do'konga. Mana shu do'konda ham kompyuterlar ko'pgina sotilayotgan. Qarang, 1 2 3 4 to'rtta ryadda. Undan tashqari mana bu yerda ham bor. Ya'ni siz istagancha zakaz bera olasiz. Nomorga telefon qilib, bu yerda Epson har xil printerlar ham bor. Hozir shulardan ko'rib chiqamiz. Arzondan boshlaymiz yana. Xo'p, arzon budjetli variant aka. Birinchisi mana HP bor. Yili 2022, yangi model. Ozgina ishlatilgan. Buni narxi 170 dollar. Buni 170 dollar. Dastavkasi ham 170 bo'ladi, doimgidek aytganimizdek 170 ga aytgan joyga boradi. 170 dollar. I keyingisi mana qaytgancha buni xotirasi necha buni kompyuterni? Buni xotirasi 1 terabaytli, 1000 gigabayt xotira bor ichida. Operativniy pamyati 4 gigabayt. Yangi pokoleniya bular. Xo'p, endi biz mana bu Asus ko'ramiz. Bu keyingisi, bu ham shunga o'xshash model. Buni ham tezligi 4lik, xotirasi 1 terabayt. Buni narxi 170 dollarga qilib beramiz. 170 dollar. Bir chekkada yaxshilab tanishib, azizlar bilib olinglar qaysi kompyuter yoqadi, kim o'zingiz hal qilasiz.
Acer qancha Acer? Mana keyingisi Acer bor. Bulardan ham ko'ra narxi arzonroq, ishlashi bu ham yaxshi. Buni ham tezligi 4lik, xotirasi 500 GB'lik buni. Buni narxi 140 dollar. 140 dollar mana arzonlari ham bor. Qimmatlari ham bor ekan. Endi bu taraf qanaqa bu taraf mana bu taraflarda mana bu yerda Core i3 bor. 10-paketlikni, video kartasi ham bor. Buni xotirasi bu ham 1 TB'lik. Azusi 8lik buniki. Bunu baş programist, dizaynerski sohalarga zo'r ishlatsa bo'ladi buni. O'qituvchi buxgalterlarga ham bemalol yaraveradi. Puli qanaqa? Buni puli 310 dollar bu. 310 dollar. Buni bundan ham xuddi shu ko'rinishda, bundan arzonroq modellari bor, 250 dollar, 260 dollarlik modellari ham bor, xuddi shuniki. Arzonroq modellari ham bor. Hammani xohishiga qarab qilib beramiz. Cho'ntagiga qarab? Ha. Endi buni ko'ramiz, Victus mi? Ha, bu HP Victus gamerski varianti. Buni parametrda Core i5 11-paketini i video kartasi RTX 3050 4 GB video kartasi bor. I kolonkalari ham juda ham zo'r tiniq chiqaradi buniki. Ekrani Full HD IPS 1080p ekran. 15:6. Bir sound sistemasi ham bunda orqasida mana 2 tane kulollar var. Shuning uchun qizmaydi kuchli programmalarga ham bemalol ishlaydi. Bir klaviaturalari ham bo'ladi kechqurunda. Klaviatura podsvetkasi ham bor. Qancha puli? Buni narxi 640 dollar. 640 dollar. Aha, 640 dollar. 640 dollar ekan. Bu video montajga ham zo'r, любой ishlarga ishlatgani zo'r. Video montajga ham bemalol ishlataveradi. Qatib o'ylanib qolmaydi. Bir operatsiyasi ham buniki 16 SSD qopdi. Xotirasi 512 SSD xotira. Tezkor xotira. Endi mana Asus VivoBook ko'ramiz mana buni. Asus keyingisi bu ekrani bularga nisbatan kattaroq bu ekrani. 17 dyumli ekran. Bu ham tana Full HD IPS ekran. Buni protsessori Core i5 10-paketlikni. Bu ham kuchli kompyuterlar, kuchli programmist, dizaynerski programmalarni ham bemalol kuchli etadi. Yili buni ham 2022 yil yangi model. Buni xotirasi 512 SSD xotira bu ham, tezkor xotira i operatsiyasi 8 GB'lik. Uni 16 ga ham kuchaytirib bera olamiz. Iloji bor kuchaytirishda ham. Qanchaga sotasizlar buni? Buni narxi 410 dollar. 410 dollar. Demak 410 dollarga. 410 dollar. Hop, biz endi tepadagi hamma kompyuterni ko'rib chiqdik, hozir arzon qimmatlarini. Endi pastlardan bor ekan, mana 1, 2, 3, 4, 5, 5 tadan 3 ta qator 15 ta yana kompyuter bor ekan. Bu yerda har xil modellarimiz bor. Birortasini ko'raraymi bular pastdan? Birorta yaxshisini yoki arzonini, nimadir hadovoyni ko'raraymi? Hadovoy modelni bu yerda mana hozir akam beradi mana. Bu akam ham birga ishlashadi, o'shanga mutaxassis sifatida ushlab ko'rsatyaptilar. Siz esa tanishdingiz. Ha. Core i5 protsessori buni ham 7-paketlikni, video kartali. Narxi arzon, ichidagi parametrlari kuchli kompyuter. Asus 8, SSD xotirasi ham bor. Xotirasi 1 TB'lik buni ekan. Hamma taraflama zo'r. Buni narxi 290 dollar. 290 dollar. Acer firmasiniki. 290 dollar ekan. Xo'p, yana bitta kompyuter mana ko'ramiz hozir. 51% zaryadkada o'sha to'layapti. Bitta mana bu yangi modelimiz, 2022 model, Core i3 11-paketlikni bu, video kartasi ham bor. Bemalol kuchli kompyuterlar qatoriga kiradi. Programmalarni ham ko'taradi bu ham bemalol. Bunisini narxiga keladigan bo'lsak, buni 300 20 dollarga qilib beramiz. 320 dollarga mana shu siz uyingizda bo'ladi. Dostavka hammasi bor. Siz qayerda yashashingizdan qat'iy nazar, endi bu yerdagi hamma kompyuterni ko'rib chiqa olmaymiz. Chunki foydasi ham yo'q har birini ko'rishga. Chunki sizda telefon qilish imkoniyati bor mana bu yerda. Hozir mana ko'rsataman. Qatgancha mana bu pastdagi qatorlar mana ko'ringlar, mana kompyuter, mana noutbuklarning narxi mana shular 100 dollardan. Mana shu kompyuterlar bor yo'q 100 dollardan. Endi bor yo'q degan so'z ishlatishim sababi qolganlarga qaraganda ancha arzon. Mana bu ikkinchi qator esa ko'ringlar yaxshilab 200 dollardan 300 dollargacha mana shular
200 dolardan 300 dolargacha mana oynadı sal qaray ko'rinyapti, lekin yaxshi, toza noutbuklar. Bular qanchadan bular? Nech pul? A? 300'dan 400 geçecek yani 300 dolardan 400 dolar geçecek bana bu patol. Yani fakat yani ekranda kurumda numaralı telefon klasılar sizlere gereği bulsa kompüter ya ki printer ya ki kompüterini narsaları sizge cevap verişedir. Bu katorunu hem kurup çıktık. Şimdi bana bir orada hem sirop kompüterlerini kokuşken ve ondan taşkarı printerler var. Printerler ne işbirlerini yapsınlar bir orada? Printer bu, mana kısırı kopyalı, rengli, yangi işletilmegen bu. Hem çorunu belli çıkarız, hem rengli çıkarız. İyi rengini hem özü türgen cahayla zaprafke kılı uğrasan, üstte gavara yürüyüş şartmaz bunu gene. Bunun narxını 190 dolar kabiremiz. Hazır bir yerde yani nimalar var? Nerede dokanda kurgandık, bana bir yerde yani printerler var. Yolda bana printerde özü var, rabuçi printerler var. 29.00, 60.30, 60.00, BTM harf modelleri var. Bunlar rabuçi. Yangi desiz, bulardı yangisi yan bor. Ana shularning narxini aytib o'ring. Bulardikini 1 million 1 million 100 dan qilib beramiz. 1 million va 1 million 100 dan qilib berishar ekan. Ana unaqa monitorlar qanchadan? Monitorlarimiz, xo'p, 300 ming, 350 ming, bu yerda ham har xil modellari bor. Ishlatilmaganlari ham bor, u korobkada turibdi. Ular yangilari. Yangilari 500 ming, 550 mingdan ular. Razmeriga qarab. Tushunarli. Demak, tushunarli. Demek ki siz telefon qilishganda, ekranda numara telefon qilishganda albatta tez tez cevap berasiz, tez tez. Keyin dastavka qilishda dastavkalarni chiroyli qilib beramiz. Dastavkani ham tezlashtirsangiz misol uchun dastavka so'rasiz. Numaringiz nechchi? Nomerlarimiz 97lik 991 2030. İkinci nomerimiz 99lik 191 2030. Demak shu nomerlar edi ekranda, biz esa ko'rsatuvni mana shu yerda yakunlaymiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.